Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Jizzaxdagi 29-chi mehribonlik uyiga yaratganning nazari tushgan desak, aslo mubolag'a bo'lmaydi. Sababi, tanasida arab yozuvida Alloh so'zi bitilgan baliq aynan shu yerda parvarishlanmoqda. Bu haqda Jizzaxdan Kun.uz muxbiri Akmal Binokulov xabar bermoqda. Allohning o'z yaratuvchilariga mehri balandligi bois aynan mehrga tashna bo'lgan ushbu mehribonlik uyida uning yozuvi ostidagi jonzotning borligining o'zi buyuk mo'jizadir. Uning tanasidagi yozuvlarni mehribonlik uyiga tashrif buyurgan imom xatiblardan biri tasodifan ko'rib qoldi. Eng qizig'i, baliqning tanasidagi yozuvlar qorong'u tushishi bilan yo'qoladi, lekin kun yorishishi bilan yana paydo bo'ladi. Jizzaxdagi ushbu 29-chi mehribonlik uyi 1994 yilda tashkil etilgan va ota-ona qaramog'idan mahrum bo'lgan 88 nafar bola uchun barcha shart-sharoitlar mujassam maskanda bolalarga 68 nafar xodim o'z mehrini berib kelmoqda. Muhtaram yurtboshimiz Shavkat Mirziyoyev tomonidan 2016 yilda tarbiyalanuvchilar uchun bitta avtobus, bitta Damas, 15 dona kompyuter jamlamasi, 5 ta yangi rusumli televizor, 92 nomdagi 500 ta badiiy adabiyot va turli xildagi kitoblar sovg'a qilindi, deydi 29-chi mehribonlik uyi rahbari Norqul Tog'ayev. Bu mehr va e'tiborning uzviy davomi sifatida 2017 yilda Mustaqillik bayrami arafasida sun'iy qoplamali futbol maydoni qurib yoshlarga foydalanishga topshirildi. Mehribonlik uyi kutubxonasida 4000 dan ortiq badiiy va bolalar adabiyotlari mavjud.